Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Boshlang'ich arab tili darslarimizni davom ettiramiz. O'tgan darsda alif harfi bilan tanishib o'tgan edik. Bugungi darsimizning mavzusi ro harfi bo'ladi. Darsimiz davomida ro harfining yozilishi, ro harfi talaffuzidagi qoidalar, ro harfining o'qilishi bilan tanishib o'tamiz hamda vazifa beriladi. Ro harfi ikki ko'rinishli harfdir. U satr ustidan boshlanib, satrdan pastga tushirilib, yarim oy shaklida yoziladi. Ro harfining ko'rinishi mana bunaqa. Mana, e'tibor beradigan bo'lsak, ro harfining birinchi ko'rinishi chiziq ustidan boshlangan va pastga qarab yarim aylana shaklida. Tepadan boshlanadi va pastga. Ikkinchi ko'rinishi esa chiziq bo'ylab o'ng tomondan chapga, so'ngra birinchi ko'rinishiga o'xshatib pastga yarim aylana shaklida. Ro harfini birgalikda yozib ko'ramiz. Qalamimiz yoki ruchkamizni chiziq ustidan ozgina teparoqdan qo'yib, pastga tomon yarim aylana shaklini chizamiz. Mana shunday. Bu ro harfining birinchi ko'rinishi. Ikkinchi ko'rinishi esa chiziq ustidan o'ng tomondan chapga to'g'ri chiziq tortamiz va ozgina yuqoriga chiqamiz. Keyin esa birinchi shaklga o'xshatib pastga va yarim aylana ko'rinishi. Mana shunday. Bu ro harfining ikkinchi ko'rinishi. Ro harfida faqat ikkita ko'rinish mavjud. Esimizda bo'lsa, oldingi darsda tanishib o'tgan alif harfimizda ham ikkita ko'rinish mavjud edi. Ro harfi ham xuddi alifdek ikki ko'rinishli harfdir. Ya'ni ro harfi har doim o'ng tomonga ulanadi. Chap tomonga ulanmaydi. Ro harfining yozilishi yanada tushunarliroq bo'lishi uchun biz hozir oldingi darsimizda o'rgangan alif harfi bilan birga ro harfini yozib ko'ramiz. Alif harfi vertikal chiziq bo'lib, 2 kvadrat uzunlikda edi. Ya'ni mana bunday ko'rinishda edi. Alif harfi har doim chiziq ustida yozilar edi. Bugungi o'tayotgan ro harfimiz esa chiziqning ozgina yuqorisidan boshlanib, chiziqning ostida davom etib, yarim aylana shaklida yoziladi. Hozir agar alif harfining chap tomonidan, ya'ni o'ngdan chapga yozilganligi uchun roni alif harfining chap tomonidan yozadigan bo'lsam, mana bu yerdan boshlamayman. Ya'ni mana bunday yozmayman. Bunday yozilmaydi, chunki ro harfi chiziq ustidan, chiziq ostida davom etib, yarim aylana shaklida yoziladi. Demak, biz ro harfini mana bu yerdan yozishni boshlaymiz va pastga yarim aylana shaklida yozamiz. Mana shunday yozsak, bu ro harfi bo'ldi. Bunisi esa alif. Demak, mana bunday shaklni yozishimiz xato bo'ladi. Mana bunday yozishimiz yoki roni yuqoriroqdan alifga nisbatan mana bunaqa qilib yozishimiz ham xato. Alif pastda tugagan qismidan, ya'ni chiziq ustidan, chiziq barobaridan boshlanib, ro harfi pastga davom etadi. Mana bunga o'xshatib. Ya'ni bular xato. Bunisi to'g'ri. Endi esa ro harfining talaffuzi haqida. Ro harfining talaffuzi o'zbek alifbosidagi r harfiga o'xshaydi. Faqat farqi bor va albatta farqi bo'ladi ham. Chunki ro harfi arab harfidir. Har bir tilning harflari boshqa bir tilning harflaridan farq qiladi. Garchi u harflar bir jinsdan bo'lsa ham. Masalan, arabcha r bilan o'zbekcha r ning farqi bor. Yoki arabcha j harfi bilan o'zbekcha j harfining farqi bo'ladi. Hattoki arabcha unlilar bilan o'zbekcha unlilarning ham farqi bor. Va aynan o'sha farq arab tilini arab tili qilib turgan va o'zbek tilini o'zbek tili qilib turgan omildir. Biz arab tilidagi ro harfi o'zbek tilidagi ro harfiga, ya'ni r harfiga jins jihatdan o'xshaydi deyishimiz mumkin xolos. Arab tilida ro harfi ikki xil talaffuz qilinadi. Yo'g'on va ingichka. Aynan shu yo'g'on aytilishligi tajvid qoidalarida tafhim deyiladi
Ingichka aytilishligi esa tarqiq deyiladi. Ro harfi yo'g'on o'qilishi va ingichka o'qilishi. Ro harfi ikki xil holatda yo'g'on o'qiladi. Fatha, ya'ni a harakati bilan yoki domma, ya'ni u harakati bilan kelganda. Masalan, r ning ustiga a kelsa, yo'g'on o'qiladi va yo'g'on o'qilganligi uchun ham biz buni ro deb o'qiymiz. Ya'ni yo'g'on o'qilish qoidasiga binoan biz mana bu a harakatini oga aylantirib o'qiymiz. Shunda ra deb o'qilmaydi, ro deb o'qiladi. Domma bilan o'qilganda esa ro bo'ladi, yo'g'onroq. Ro, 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 ro. Ro harfi sukunli bo'lib, undan oldin a kelsa ham, ya'ni fatha kelsa ham, ro harfini yo'g'onroq qilib talaffuz qilinadi. Shunda aur, aur, aur deb o'qiladi. Yo'g'onroq. Go'yoki a tovushi va r harfi tovushi orasida u harakati bordek. Aslida bu narsa yo'q. Shunchaki talaffuz qilinganda shunaqa eshitiladi. Aur, aur, aur. Bunisi domma harakati kelib, undan keyin ro harfi sukunli bo'lib kelganda ham yo'g'on o'qiladi ro harfi. Shunda ur, ur, ur deb o'qiymiz. Ro harfi ingichka o'qish holati. Ro harfi kasra bilan kelganda har qanday holatda ingichka o'qiladi. Kasra i harakati edi. Mana r harfi ostida i harakati kelsa, r ni ingichka, ya'ni yengil qilib o'qiymiz. Ri, ri, ri deb o'qiladi. Go'yoki bu narsani biz biladigan narsaga ulaydigan bo'lsak, r harfi i bilan kelganda biz talaffuzda mягкий znak qo'yib aytamiz. Ya'ni rus tilidagi mягкий znakni qo'yib aytsak agar, arabcha r ni tarqiq qilgan bo'lamiz shu yerda. Ri, ri, ri bo'lish kerak. Ikkinchisi, ro harfi sukun bo'lib, undan oldin i harakati kelsa, ya'ni kasra harakati kelsa agar, r ni yana mягкий znak bilan aytamiz, ya'ni yengilroq qilib. Ir, ir, ir deb o'qiladi. Juda ham oddiy. Umumiy qilib yo'g'on va ingichka qoidani tushuntirmoqchi bo'lsak, ro harfini yo'g'on o'qiyotganimizda og'izni keng ochmasdan talaffuz qilsak, ro harfi yo'g'on chiqadi. Ingichka o'qiyotganimizda esa og'izni ozgina yoyib aytsak agar, harf talaffuzi yumshoq chiqadi. Ir, masalan, ri. Bunisi ro, ro, aur, ur. Endi esa o'tgan darsda o'tganimiz alif harfi va bugungi harfimiz ro harfini birlashtirib, harf birikmalarini o'qiymiz. Demak, birgalikda r harfi ustida a, ro harfi ustiga a kelsa, ro deb o'qiladi. Ro, bunisi ro, ri, ro, ru, ri. Alif ustida a turibdi. A, r ustida sukun, to'xtaymiz. A, r. A, r. Qo'shsak agar, aur, aur. Bunisi alif ustida u, bunisi esa r ustida sukun bo'lganda to'xtaymiz. R, r. Qo'shsak agar, ur, ur, ur. Keyingisi alif ostida i, r ustida sukun. I, r. I, r. Qo'shsak ir, ir, ir. Keyingisi r, u, r. R, u, r. Qo'shamiz rur, rur,
Rur. Keyingisi r, a, r qo'ysak roar. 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 R harfi i, r. To'xtash. Rir. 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 Keyingisi r harfi ustida a, keyin alif harfi ustida hamza bilan sukun. Esimizda bo'lsa, alif ustida hamza va sukun kelsa agar to'xtash belgisi edi yoki tutuq belgisi. Demak, bu yerda tutilib, to'xtab aytamiz. Keyin r, u. Ro, ru. Ro, ru. Ro, ru. Keyingisi a, ro va to'xtash. Aro. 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 Keyingisi a, ro, ru. A, ro, ru. Aroru. Aroru. Keyingisi i, ro, ru. I, ro, ru. Iroru. Iroru. Keyingisi ro, keyin to'xtash, keyin yana ro va a. Ro, ro, a. Ro, ro, a. Ro, ro, a. Xuddi shundoq. Endi esa men ketma-ket o'qib beraman. E'tibor berib qaraymiz, qaytarishga harakat qilamiz. Ro, ro. Ru, ru. Ri, ri. Au, au. Ur, ur. Ir, ir. Rur, rur. Ror, ror. Dir, dir. Ro, ru. Ro, ru. Aro, aro. Aroru. Aroru. Iroru. Iroru. Ro, ro, a. Ro, ro, a. Arab tilini boshlang'ich sifatida o'rganayotganlar uchun maslahatim, iloji boricha har bir harfda o'tiladigan shunaqa harf birikmalarini ko'proq o'qishga harakat qiling. 10 marta, 15 marta o'qisangiz, shunda harflarni yaxshi o'rganib olasiz. Birdan hamma narsani o'rganishga harakat qilmaslik kerak. Biz darsimizda qoida sifatida yengil tarzda 1-2 narsalarni aytib o'tib ketamiz, lekin u qoidalarni murakkab olmaylik. Hozir biz faqatgina mana shu shakl r harfi ekanligini va ustiga a kelsa o, ustiga u kelsa u, ru, pastiga e kelganda ri deb o'qilishini bilsak bo'ldi. Va sukun kelganda to'xtab talaffuz qilishligini bilsak bo'ldi. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerakki, birdaniga hamma narsani o'rganib bo'lmaydi. Sekin-sekin Xudo xohlasa, ko'proq o'qiyversak va ko'proq mashq qilaversak, arab tilida mohir bo'lib ketaveramiz. Darsimiz oxirida vazifa beramiz. O'tilgan ikkita harfni takrorlash maqsadida quyidagi jadvalda yozilgan so'zlarni birma-bir daftaringizga tagma-tag qilib yozib chiqing hamda bu harf birikmalarini arab yozuvida yozishga harakat qiling. Masalan, men bitta misol ko'rsataman. Birinchisi, mana aur deb yozishimiz kerak.
ar deb yozishimiz uchun bizga a kerak. A. Lekin a harakati o'zi havoda turmaydi, uni nimadir ko'tarib turishi kerak. O'sha nimadir alif harfi edi, esimizda bo'lsa. Mana bunday shakl a deb o'qilar edi, endi r deb yozamiz. Mana r harfi ustiga sukun qo'ysak, ya'ni to'xtash bo'ldi. Ro harfidan keyin unli bo'lmaganligi uchun mana bu yerda sukun bo'lishi kerak. Shunda bu ar deb o'qildi. Men mana bu birinchisini bu yerda shakllantirib berdim mana. Ya'ni arab yozuvida shakllantirib berdim. Siz ham shu narsaga harakat qiling. YouTube kanalimiz yoki boshqa tarmoqlarda kuzatayotgan bo'lsangiz, izohlarda vazifalarni yozishingiz mumkin va darsimizni kuzatib borayotgan barchani bir-birimizga yordam berishga chaqirar edim. Ushbu darsda siz bilan ulashmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi darslarda g'oyibdan uchrashguncha xayr. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.